Assalomu alaykum, akalarim, ukalarim. Xudo xohlasa, qarshinglarda Gazelli kuzovi mana tayyor holatda. Ko'rib turganingizdek, tashqi tomondan reklamalik qilib berganmiz. Akalarimizni o'zlarini ishxonalarini logotiplarini mana katta printerda chiqartirib, tentlarimizga bostirib berganmiz. Tentlarimiz корейский tent bo'ladi, 650 grammli. Xudo xohlasa, mana o'zinglar ko'rib guvohi bo'linglar. Orqa tomondan darvozali qilib berilgan va Gazelli mana ko'rib turganingizdek швеллер bo'lmaydi, 10 talik швеллер qilib, tag qismlarini ham hozir ko'rsatib o'taman. Tag qismlari mana, xudo xohlasa, усиленный, qancha yuk ortsanglar ham qilt etmay yuraveradi, akalar. Ремень larga e'tibor qilasizlar. Tentlarimiz mana hech qayerda g'ijim joylari yo'q. Akalar, ukalar, kimga shunaqa tent xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomer qoldiramiz. Bizani manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l shahri joylashgan. Bemalol aloqaga chiqinglar, ishinglarni tez va sifatli, eng muhimi, hamyonbop qilib beramiz. Bizada tent xizmatlari, furgon xizmatlari, yana avtobus gazellarini kesib turib, shunaqa ko'rib turganinglardek budkali, tentli qilib beradigan xizmatlarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqinglar, ishinglarni boya aytganimdek tez va sifatli qilib, eng muhimi, ko'nglinglardan joy oladigan qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, поддержка qilishinglarni so'rab qolamiz.